Farg'ona viloyat hokimi Shuhrat G'aniyev yana bir marta rasmiylarga xos bo'lmagan so'zlar va tahdid bilan shov-shuvlarga sabab bo'ldi. Oliy Majlis deputati Rasul Kusherboyev prokuraturadan G'aniyev ishiga huquqiy baho berishni so'radi. Bosh prokuratura sukut saqlamoqda. Farg'ona viloyat hokimligi esa bir-biriga zid keluvchi raddiyalar bilan ovoz hokim G'aniyevga tegishli emasligini ta'kidlamoqda. Prezident va Senatdan uzr so'rab, Senat tomonidan 3 oy sinov muhlati berilgan Shuhrat G'aniyev bu vaqt oralig'ida 2 marta bergan va'dasini buzgani ommaga oshkor bo'ldi. Farg'ona viloyat hokimligi matbuot xizmati hokim Shuhrat G'aniyev blogerning janozasini o'qishini buyurgan ovoz soxtaligini aytmoqda. Biroq matbuot xizmatining bir yig'ilishdan yozib olingani aytilayotgan audioga nisbatan turli vaqtlarda bergan raddiyalari bir-biriga zid kelmoqda. Shuhrat G'aniyevning 2 dekabrda o'tkazgan selektor yig'ilishidan ovoz ozodlik radiosida 2 marta 3 va 14 dekabr kunlari sizdirildi. Viloyat matbuot xizmati 6 dekabr kuni ilk marta bergan raddiyasida G'aniyevning quvalik 2 blogerni ahmoq degan gaplarini tasdiqlagandi. Matbuot xizmati rahbari Muhammadjon Obidov ozodlikda 14 dekabr kuni ayni shu yig'ilishdan deya sizdirilgan ovozni esa ichki tor doiradagi o'tgan yig'ilishdan bo'lgan bo'lishi mumkinligini aytdi. Keyinroq hokimlik saytida chiqqan yana bir raddiyada esa bu gaplar umuman bo'lmaganligi va tuhmatligi ta'kidlandi. Hokim va uning tahdidli so'zlari ijtimoiy tarmoqlarda memlarga sabab bo'lmoqda. Ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari tahdid va haqoratlari bir necha marotaba ommaga oshkor bo'lgan hokimning nimaga ishdan olinmayotgani haqida savollar qo'yishmoqda. Farg'ona viloyat hokimi Shuhrat G'aniyevga tegishli shov-shuv audiolar birinchi marta chiqayotgani yo'q. U ilk marotaba 2018 yil 24 yanvar kuni Rossiyaga ketishda avtobusda yonib kul bo'lgan 52 nafar o'zbekistonlikning tuproqqa qo'yilgan tanasi sovib ulgurmasdan toshloqliklarning padariga la'nat degan va ularni haromi deya haqoratlagani bilan shov-shuv bo'lgandi. Shu yilning 4-avgustida Farg'ona viloyat hokimi Shuhrat G'aniyev bir kun oldin 10 mingdan ortiq byudjet xodimlari majburiy mehnatga safarbar etilgan Rishton tumaniga borib kechirim so'radi. Hamma-hammani oldida men bo'yin egib ta'zim qilib uzr so'rayman. Sizlar to'g'ri tushuninglar. 28-sentyabr kuni BBCga Shuhrat G'aniyev tomonidan o'tkazilgan selektorning ovozi kelib tushdi. Unda Shuhrat G'aniyev viloyatdagi diniy holat, odamlarning soqol qo'yishi va ayollarning ro'mol o'rashiga qo'yilishi kerak bo'lgan taqiqlar haqida gapiradi. G'aniyev tuman hokimlariga ro'mol o'ragan ayollar borasida ogohlantirish beradi. Birdan ko'zingiz yonida agar majlisdan man bo'lsam, o'sha kiyimda o'tirgan ayol kishini ko'rsam, mahallada kim o'quvchimi, savdogarmi, jamoatchimi, deputatmi, o'sha ro'molni olib og'ziga tiqib qo'yaman. Keyinchalik G'aniyev ushbu haqoratli so'zlari uchun Senat va Prezidentdan kechirim so'radi. Avvalo men davlatimiz rahbari, menga yuksak ishonch bildirgan muhtaram Prezidentimizdan o'tinib kechirim so'rayman. Hurmatli senatorlar, sizlardan kechirim so'rayman. Kechirim so'rash voqeasidan ko'p o'tmay Shuhrat G'aniyev Prezident Shavkat Mirziyoyev tomonidan davlat mukofoti bilan taqdirlangan sanoqli viloyat hokimlaridan biri bo'ldi. O'zbekiston rahbari uni mehnat shuhrati ordeniga munosib ko'rdi. Orden olgan Shuhrat G'aniyev bundan bir oy oldin, 15 noyabr kuni hokim majlisida ishtirok etayotgan tadbirkorning sochi va soqolini chertsa chikillaydigan qilib qirib olishni buyurgani sizdirildi. Soqolni ham, sochini ham dadirib, chertsa chikillaydigan. Afg'onistondagi urush qatnashchisi ekani aytiladigan Shuhrat G'aniyev 2011 yil 7 noyabrdan buyon Farg'ona viloyatiga rahbarlik qilib keladi. U O'zbekiston tarixida Senatning reglament va odob komissiyasi tomonidan rasman ogohlantirilgan va muhlat berilgan yagona senator hamda hokimdir. Shavkat Mirziyoyev hokimiyatga kelganidan ko'p o'tmay hokimlarni o'zining joylardagi vakili deb e'lon qilgan va DXX hamda prokuraturani ularga tegmaslik haqida ogohlantirgan.
mahalliy kuzatuvchilar marhum Islom Karimov davrida mahalliy hokimlarni o'sha paytdagi Milliy xavfsizlik xizmati tiyib turganini aytishadi. Mirziyoyev 2016 yilda kelajakda hokimlarni saylaydigan tizim joriy etilishini aytgan, ammo bu borada aniq reja taqdim etmagan.